17 ta fakulteti bor ekan universitetni. Mana bu o'ng qo'ldagilar objetalari ekan. Sizlar turadigan joylari ekan mana bu tarafdagilar. 3-blok. Ikkinchi blok, ana ikkinchi objetada. Burası bezagi shunday bo'lsa kerak-da. 17 ta yo'nalishga ega bo'lgan universitet. Bu yotoqxonalari, kollej, Christmas. Kompleks Penta Brin kollej. Universitetning ichida studentlarni u joydan bu joyga olib borish uchun avtobus yurar ekan. Universitet shunchalik katta. Universitet juda katta ekan. Masalan, objetasidan o'quv binosiga olib borish uchun avtobus bilan borib kelar ekan. Bu objetalari. Hozir ana ekan, bitiruv kechalari bo'layotgan sezon ekan, payt ekan, 2 hafta davomida bo'lar ekan. Kecha yakshanbadan boshlangan 1 dekabrning 1-haftasigacha davom etar ekanda, 2 hafta. Juda ko'p ana bor deyapti. Student bor, juda hammasi bitirish kerak. Hammasi bitirish kerak, shuning uchun hammasini bitiruv kechasini qilib o'tkazish uchun ko'p vaqt ketadi. 2 hafta davom etar ekan.